Bugün sizler bilan mehmonxonaga arzon narxda yaboylarni ko'rib chiqamiz. Arzon narxda degani bu tanlov yo'q degani emas. Faqat qo'lmoy shaboylar o'zi tabiatan arzon yuradi. Narxi 129 ming so'mdan. Mehmonxonaga juda ham sochni chotka yaboylarimiz bor. 129 ming so'mdan ko'rishingiz mumkin. Haqiqiy vashi italyansk yaboylarni fakturasini berib turadi. Gullariga, mana ularni ham, teksturalari ham 3D qilib ishlab chiqarilgan. Arqa foni och, bejvi, kumush rang sifatida segan bo'ladi. Metlari seri rangda ishlab chiqarilgan. Juda ham ajoyib. Tepasida kolleksiyalarni ham ko'rayotgan bo'lsa, bular ham mehmonxonaga juda ham bagatli chiqadi. Shampan svet deyishadi-yu bizda. O'sha gullari shampan svetdi. Bular ham 129 ming so'mdan narxi. Tepada mana yana bitta variantimiz bor. Zarli xohlovchi mijozlarimizga. Voy voy voy, bu aboyni ko'ringlar, bular yangi keldi. 129 ming so'mdan. Gullari haqiqatan ham chiroyli ularda. 3 xil rangi bor hozir sotuvda. Bunisi tilla gold aralashgan rangi, tepada esa seri aralashgan, uning tepasi fioletiviy, ochiq-ochiq fioletiviy tortgan ranglari. Aboyni mana bitta uzoqdan ko'rsanglar. Mehmonxonaga bularni albatta tavsiya etib qolamiz. Narxi 129 ming so'mdan. Xonalaring nechiga-necha, mana videoni kuzatayotgan obunachilarimiz, sizlarda nechiga-necha mehmonxona bor? Albatta kommentariyada yozib qoldirsalaring, biz nechta oy ketadi, necha pullik bo'ladi, hisoblab beramiz. O'rtacha 5 ta olayotgan bo'lsalaring, kle bilan birga sizlarga 700 ming so'mga tushadi mana shu oy mehmonxonaga. 5 ta degani 50 kvadrat degani, bu 50 kvadrat metr, plus minus yana bitta qo'shib yuboringlar, 800 ming so'mga sizlar bemalol mehmonxonani chotga qo'yishingiz mumkin. Ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol qo'shimcha ma'lumotlar olsanglar bo'ladi. Domstra bo'y do'konda ko'rishguncha.